Assalomu alaykum qadrli abituriyentlar. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Mana bugun xudo xolasa 2-chi darsimizni boshlayapmiz. Ya'ni tarixdan onlayn marafon darslar. Bugungi tanishadigan mavzularimiz. Demak, O'zbekiston hududida ilk davlatlar, Zardushtchilik dini, Ahamoniylar bosqini, Yunonlarning O'rta Osiyoga bosqini, Salafkiylar davri, ya'ni davlat haqida va undan so'ng qadimgi Xorazm, Qax va Davon davlatlari. Kushon podshaligi va Buyuk Ipak yo'li haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz sizlar bilan. Demak, foydali deb bo'ladigan umiddamiz. Qani, ketdik. Xo'p, birinchi mavzumiz O'zbekiston hududida ilk davlatlar. Xo'p, O'zbekiston hududida 7-chi va 6-chi asrlarga kelganda, yozma manbalarning guvohligi berishicha hududimizda Sug'diylar, Baxtriyaliklar, Xorazmliklar, Sak va Massaget elatlari yashaganlar. Ya'ni hozirgi bizning mamlakatimizni aholisini, ya'ni bizning ilk ota-bobolarimiz, ya'ni Moravnahr mintaqasida yashagan avtoxton xalq shular hisoblanadi. Ular haqida biz sizga birin-ketin ma'lumotlar berib boramiz. Ya'ni bunda testda tushishi mumkin Sug'diylar, Baxtriyaliklar, Xorazmliklar, Saklar va Massagetlar qachondan boshlab Moravnahr mintaqasida yashay boshlagan va u haqida ma'lumotlar uchraydiganda 7-chi va 6-chi asrlarga e'tibor qilamiz. Aynan shu asrlar bilan bog'liq voqealar testda tushadi. Xo'p, keyingisi. Zarafshon va Qashqadaryo vohasida asosan dehqonchilik bilan shug'ullangan ko'plab aholi istiqomat qilishardi. Ular o'troq hayotda yashashgan va ularning asosiy mashg'uloti yuqorida aytilgandek dehqonchilikdan iborat edi. Bu xalqlar Sug'diylar edi. Sug'diylar Yunon manbalarida Sug'diyona yoki Sug'diyana deb atalar ekan deb ma'lumotlar berib o'tilgan edi. Xo'p, endi Sug'diylarda keyingi xalqimiz qaysi? Xorazm xalqi. Xorazm Amudaryoning quyi oqimida yashagan dehqon elatlari hisoblanadi. Ularning asosiy mashg'uloti ham bu dehqonchilikdan iborat. Ya'ni Amudaryoning quyi oqimi bu hozirgi Xorazm viloyati va Qoraqalpog'iston hududlari, ya'ni Orol dengizi bo'ylarida yashaganliklar haqida ma'lumot berilar. Keyingi ma'lumot beradigan xalqimiz bu qadimgi Baxtriyaliklar haqida ma'lumot beramiz. Ya'ni qadimgi Baxtriya bu Sug'diylarning eng yaqin qo'shnilari hisoblanib, ularning hududi, ya'ni Surxondaryo, ya'ni O'zbekistonning janubiy hududi, Surxondaryo viloyati, janubiy Tojikiston va shimoliy Afg'oniston hududlarini o'z ichiga oladi. Baxtriya hududi haqida va uning nomi haqida Yunon Rim manbalarida Baxtriyana yoki Baxtriya nomlari bilan yuritilgan va shu nom hozirgi manbalargacha saqlanib qolgan edi. Ularning asosiy mashg'uloti ham dehqonchilikdan iborat edi. Keyingi yurtimizda yashagan xalqlar bu cho'llar va Amudaryo mintaqalarida yashagan bu Massaget qabilalari edi. Massagetlar cho'l va Amudaryo bo'ylarida yashab, asosan dehqonchilik bilan shug'ullanishgan ekan. Keyinchalik Massagetlar bilan yondosh hududlarda, ya'ni qo'shni hududlarda yashagan xalqlar bular Saklar edi. Ular tog', dasht va cho'l mintaqalarida istiqomat qilishgan. Va shu sababdan ularni turli hududlarda istiqomat qilganligi sababli Yunon Rim mualliflari tomonidan ular 3 guruhga bo'lindi. Ya'ni Saka Tigra Havudalar, Saka Tiyai Taradarayalar, Saka Havu Movarkalar hisoblanar edi. Bu ma'lumotlarni bizga Yunon Rim ma'lumot olimlari qoldirishgan. Shu esdan chiqmasin. Testda mana shu manba tushadi. Xo'p, endi keyingisi haqida aytadigan bo'lsak, Saka Tigra Havudalar kimlar? Saka Tigra Havudalar hozirgi janubiy Qozog'iston va Toshkent hududlarida yashagan. Ularning asosiy mashg'uloti chorvachilik, ya'ni chorvachilik bilan shug'ullanishgan ko'chmanchi hayotda yashaganliklari uchun. Saka Tigra Havuda so'zining ma'nosi bu o'tkir uchli quloq kiyib yuruvchilar degani. Keyingi Saklar guruhi haqida gapiradigan bo'lsak, ular Saka Tiyai Taradarayalar, ya'ni daryoning narigi tomonidagi Saklar. Ular Sirdaryo va Orol bo'ylarida yashashgan. Keyingi Saklar Saka Havu Movarkalar hisoblanadi va ular Pomirning tog'li tumanlarida va Farg'ona vodiysida yashashgan. Ya'ni Pomir deganda bu hozirgi Tojikiston hududidagi tog'li hududlar nazarda tutiladi. Ular asosan muqaddas ichimlikka sig'inishgan. Ya'ni o'zlarining katta bir qozonlari bo'lgan va unda bir o'simliklardan, giyohlardan muqaddas ichimlik tayyorlashgan va shunga sig'inishgan edi. Miloddan avvalgi 7-6 asrlarga kelganda O'rta Osiyo mintaqasida shaharlar ko'payib borayotgan edi. Ya'ni shaharlar ko'payishiga sabab nima bo'ldi? Moravnahr mintaqasida, ya'ni bizning mintaqamizda hunarmandchilik va savdoning rivojlanishi natijasida shaharlar birin-ketin ko'payib bordi. Shaharlarning ko'payganligini qayerdan bilamiz? Arxeologlarning qazishma ishlari olib borilishlari natijasida ko'plab qadamjolardan sopol, temir va bronza buyumlar topilgan edi. Bu idishlarni, ya'ni bu buyumlarni ishlov berish uchun insonlar asosan o'troq hayotda yashashlari kerak va bir joyda muqim yashashlari shart edi. Eng qadimgi shaharlar Moravnahr mintaqasida bu Afrosiyob,
Hozirgi Samarqandning sharqiy hududida miloddan avvalgi 8-7 asrda uchta kelgan shahar xarobalari bo'ladi. Keyingisi Yerqo'rg'on va Uzunqir. Hozirgi Qashqadaryo vohasida joylashgan. Va keyingisi Ko'zaliqir. Buxorazm hududida shakllangan eng qadimgi shahar. Va keyingi shahrimiz bu Qiziltepa. Surxondaryo vohasida joylashgan qadimiy shaharlar o'rganilgan edi. Qadimgi shaharlarning o'ziga xos bir xususiyati shundaki, ular hammasi mudofa devorlari bilan o'rab olingan edi. Bu shaharlarning belgisi hisoblangan. Endi mintaqamizda tashkil topgan eng qadimgi shaharlardan biri bu qadimgi Baxtriya davlati bo'lib, u miloddan avvalgi 8-7 asrda tashkil topdi va Baxtriyaning hududi faqatgina Baxtriyani emas, balki Samarqand va Marg'iyona hududlarini ham o'z ichiga oladi. Yodda saqlaymiz, qadimgi Baxtriya davlati miloddan avvalgi 8-7 asrlarda tashkil topgan va uning siyosiy madaniy ta'siriga Marg'iyona va Sog'diyona kiradi. Aynan shu hudud bizga testda tushadi. Demak, ularning asosiy mashg'uloti dehqonchilik va chorvachilikdan iborat edi. Va Baxtriyaning eng o'ziga xos tomoni shundaki, Baxtriya hududida tashkil topgan shaharlarning yoshi hech bir 2700 yildan kam emas. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, Samarqanddagi Afrosiyob, Samarqand viloyati, ya'ni shahri hozirda 2750 yoshda hisoblanadi. Ya'ni mamlakatimizdagi eng yoshi ulug' shahar hisoblanadi. Yoki Yerqo'rg'on, Uzunqir, bular ham Baxtriya hududiga kirgan shaharlar edi. Keyingisi haqida gapiradigan bo'lsak, bu Xorazm haqida gapiramiz. Xorazmliklarning asosiy mashg'uloti dehqonchilik va chorvachilikdan iboratdir. Ularda hunarmandchilik, binokorlik va savdo-sotiq nihoyatda rivojlandi va ularning kulolchilik, sopol buyumlar, kulolchilik buyumlari, zargarlik buyumlari va qurolsozlik sohasidagi erishgan yutuqlari nafaqat Xorazmda, balki qo'shni hududlarga ham yoyilgan edi. Demak, shu mavzudagi shaharlarning yoshi va ularning uchta kelgan hududi va uchta kelgan davriga alohida e'tibor beramiz. Bizga testda shu joylar aniq tushadi. Bugungi birinchi mavzumiz shu bilan yakunlandi. Xo'p, keyingi mavzumiz Zardushtilik dini. Ya'ni Zardushtilik mavzusi haqida ma'lumot beramiz. Xo'p, bilamizki, ko'plab insoniyat tarixida dinlar, ta'limotlar, e'tiqodlar bor edi. Shulardan O'rta Osiyodagi eng qadimgi dinlardan biri bu Zardushtilik dini hisoblanadi. Zardushtilik dini miloddan avvalgi 1000 yillikda O'rta Osiyoda vujudga kelgan. Ba'zi manbalarda unda Eronda vujudga kelgan deyiladi, lekin bu xato variant, chunki Avestodagi asosiy toponimlar nomlari bu Moronnahr, ya'ni O'rta Osiyo hududidagi toponimlar keltirib o'tilgan. Xo'p, endi Zardushtilik dini qanday vaziyatda vujudga keldi? Insonlar hali tabiatni ilohiylashtirgan kezlarda Zardushtilik dini kurtak yoza boshlagan edi. Xo'p, Zardushtilikda muqaddas hisoblanadi. Olov, tuproq, suv va yulduzlarni ular muqaddas hisoblashgan va shunga sig'inishgan edi. Zardushtilik dinini vujudga kelishi bu to'g'ridan-to'g'ri Zardusht bilan bog'liq. Ya'ni Zardusht bilan bog'liq. Bu Zardusht o'zini nomini dinga bergan payg'ambar hisoblanadi. Zardushtning o'zi miloddan avvalgi 1000 yillikning 1-yarimida yashab o'tgan va 30 yoshida u payg'ambar rutbasiga erishadi. Payg'ambar so'zining ma'nosi forschadan olingan bo'lib, ezgu amallardan xabar beruvchi yoki müjda beruvchi, ya'ni payg'on bu xabar barbo yetkazuvchi degan ma'noni anglatadi. Demak, Zardushtilik dinida eng bosh xudosi, muqaddas xudosi bu Ahura Mazda hisoblanadi. Demak, Ahura Mazda Zardushtni 30 yoshida u bilan uchrashgan edi. Mana suratimizda ko'radigan bo'lsak, Zardushtilik dinida muqaddas hisoblangan olov tasvirlangan edi. Zardushtilik dinining muqaddas kitobi bu Avesto. Avesto so'zining ma'nosi qat'iy belgilangan qonun qoidalar degan ma'noni anglatadi. Avestoning ilk qismlari miloddan avvalgi 9 va 8 asrlarda shakllana boshlagan edi va asrlar davomida u kohillar, ruhoniylar qo'lida to'planib, miloddan avvalgi 3 asrga kelganda 21 ta kitob holida shakllandi. Endi Avestoning qismlari bu zand deb atalgan, ya'ni u juda katta kitob bo'lganligi uchun qismlarga bo'lingan, ya'ni goxlar, vindidotlar, yashlar, yusillar, ya'ni shu qismlar zandlar deb atalar edi. Birinchi bo'lib Avestoni fransuz tilshunos olimi Anquetil du Perron o'qiydi. Ungacha bo'lgan davrda unchalik o'qilmagan va u haqida yetarlicha ma'lumot yo'q edi. Demak, Zardushtilik dini xudolar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Bosh xudosi Ahura Mazda hisoblanardi. Bosh xudosi Ahura Mazda hisoblangan. U mana Zardush ko'rsatilgan. Xo'p, endi Ahura Mazda bu bosh xudosi, undan keyingi o'rinda Mitra turgan quyosh va yorug'lik xudosi hisoblanadi. Anahita suv va hosildorlik xudosi edi va Ahriman yovuzlik xudosi hisoblangan. Shu jumlada aytib o'tib ketamiz, Zardushni Yevropada Zoroastr sifatida bilishadi. Ya'ni Zoroastr so'zining ma'nosi yulduzshunos olim.
Ya'ni Yevropada Zardush deganda payg'ambarni emas, asosan astronom olimni nazarda tutishadi. Chunki Avison ichida berilgan ma'lumotlar asosan astronomik ilmlar va tibbiy ilmlardan mujassam topgan edi. Ularning eng yaxshi tomoni Zardushchilik dinida ularning hayotidagi burchi, mana ezgu amal, ezgu fikr, ezgu so'zdan iborat edi. Ya'ni Zardushchilikning ta'limotiga ko'ra insonlar hech qachon insonlarga yomonlik qilmasliklari lozim hisoblangan. Zardushchilik dinida olov, tuproq, suv, yulduzlar muqaddas hisoblanganligi uchun inson o'lganda uni suvga oqizishmagan, olovda yoqishmagan, tuproqqa ko'mishmagan. Chunki muqaddas hisoblangan narsalarni bulg'ash mumkin emas edi. Shuning uchun ham ular dafn marosimlarida maxsus tepaliklarda jasadlarni qoldirishgan va hayvonlar va qushlar u jasadlarni yeb ketgandan keyin ularning suyaklari qolardi, ya'ni ustixonlari va ular maxsus ossuariylarda saqlangan edi. Ossuariylarda saqlangan va bir joyda olib qo'yilgan. Mana Xudo Ahuramazdaning tasviri. U asosan qanotli holatda qilib tasvirlangan. Bu surat bizga Persepoldagi devorlardan saqlanib qolgan. Persepol bu hozirgi Erondagi shahar hisoblanadi. Endi mavzuimizdagi har bir xudolarning qaysi sohadagi xudoyi ekanligi, ya'ni Ahuramazdaning bosh xudo yoki va hokazo boshqa xudolar va Zardushchilik dini qachon vujudga keldi va Zardushni o'zi qachon yashab o'tdi? Avesto so'zining ma'nosi va Avesto qachon shakllanishni boshladi va qachon tugadi degan ma'lumotlarni eslab qolishimiz zarur. Chunki testda tushish ehtimoli juda katta bo'lgan savollar bo'ladi. Bu mavzumuz ham o'z nihoyasiga yetdi. Yuqoridagi fikrlarimizga bir iqtibos keltirib o'tamiz. Biz oldingi mavzularda ham aytganmiz, fan dunyoqarashi va diniy dunyoqarash bor, ikki xil. Biz kasbimiz fanniy bo'lganligi uchun fanniy dunyoqarashni yoritib ketyapmiz. Bu yerda Zardushchilikdagi xudolar berib o'tilgan fanda u bizni diniy dunyoqarashimizga ta'sir etmaydi. Bu shunchaki manbalar asosidagi ma'lumotni biz sizga yetkazyapmiz. Keyingi mavzumiz O'rta Osiyoda Ahamoniylar bosqini davri. Ahamoniylar davlati haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Ahamoniylar davlati dunyodagi birinchi imperiya hisoblanadi. Ya'ni u miloddan avvalgi 558-yilda Kirik tomonidan asos solingan edi. Ya'ni hozirgi Eron hududida. Bu davlatning hukmdori o'zining davlatini birlashtirgandan so'ng Kirikki, Baxtriya, Parfiya, Marg'iyona hududlarini bosib oldi va 522-yilga kelganda Massagetlar ustiga hujum boshlaydi. Ahamoniylar hukmdori O'rta Osiyoga hujum boshlab, Massagetlar ustiga mana Kirikkining surati berilgan manbalardagi. Xo'p, u 545-40-yillarda yuqorida aytib o'tilgan hududlarni bosib oldi va 522-yilda Massagetlar ustiga hujum boshladi. Massagetlar malikasi bu paytda hammamizga ma'lum bo'lgan Tumaris hisoblanardi. Tumaris va Ahamoniylar o'rtasida juda yirik jang bo'lganligi aytib o'tiladi. Bu ma'lumotlar bizga Gerodotning asarlari orqali yetib kelgan. Bu asarda aytiladiki, ikki tomon bir-biriga o'q yoylardan o'q uzishdi va o'qlari tugagandan so'ng qo'llaridagi qurollar bilan bir-birlariga tashlanishdi. Insoniyat bu janggacha bo'lgan davrda bunchalik yirik jangni ko'rmagan edi deb aytib o'tadi Gerodot. Xo'p, Kirikki Massagetlar bilan bo'lgan jangda vafot etdi. Hokimiyat tepasiga Kirikkidan keyin Kambiz 2 keldi. Kambiz 2dan keyin Doro 1 kelgan. Doro 1 522-yilda hokimiyatga kelgan bo'lib, u hukmronlikka kelgan paytda bosib olingan barcha hududlarda qo'zg'olonlar qamrab olgan edi. Shu jumladan 522-yilda kelganda Doro 1 taxtga kelgan yilning o'zidayoq Marg'iyonada qo'zg'olon ko'tarilgandi. Bu qo'zg'olonning rahbari Frada hisoblangan. Doro 1 o'sha vaqtning o'zidayoq Fradaga hujum boshladi va uni mag'lubiyatga uchratdi. Va keyin u Kiropolis shahriga hujum boshladi. Kiropolis shahri bu Kirik tomonidan asos solingan shahar edi Sirdaryo bo'ylarida. Va keyin u 519-yil, ya'ni hukmronligining 3-yiliga kelganda Saklar ustiga hujum boshlaydi. Saklarning qaysi turi? Ya'ni birinchi turi Sakya Tigrahovda o'tkir uchli quloq kiyib yuruvchi Saklarga hujum boshlagan edi. Demak, o'sha paytda Saklarning sardori bu Sukunxa hisoblanar edi. Xo'p, mana Fors jangchilarining tasviri, qanday qurollanishgan, nima bilan qurollanishgan, o'sha haqida ma'lumotlar edi. Xo'p. Keyingi ma'lumotimizga o'tadigan bo'lsak, Doro 1 Saklarni ham bosib olgandan so'ng uni oldida Shiroq chiqadi. Shiroq aytadiki, 7 kunlik yo'ldan sizlarni yashirincha olib boraman va bosib olishga qulay joydan chiqaraman dedi. Shunda Doro 1 va uning qo'shini Shiroqning gapiga ishonadi va 7 kunlik yo'lga to'g'ri keladigan suv va oziq-ovqat olib olgan edi. Va natijada 7 kun o'tgandan keyin qarasaki, yo'l yaqinlashmayapti. Ular sahro ichiga kirib ketdi. Shiroq Doro 1 tomonidan o'ldiriladi. Endi bu ma'lumotlar Polinning asarida keltirilgan. Polin miloddan avvalgi 2-chi asrda yashagan Yunon tarixchisi hisoblanar edi. Xo'p, Doro 1 baribir O'rta Osiyoni bosib oldi.
va forslar bosib olgan hududlarni ma'muriy jihatdan satrapliklarga, ya'ni xishatra viloyatlarga bo'ldi. Biz davlatimizni viloyatlarga bo'lib boshqaramiz. Viloyat, tuman, shahar, qishloq shunaqa qilib boshqariladi ma'muriy. O'sha paytda forslarda bu urf bo'lgan edi satrapliklarga bo'lish. O'rta Osiyo o'sha paytda Ahamoniylar tomonidan 3 satraplikka bo'lingan edi. Ya'ni bular satrapliklarga bo'lindi 3 va 3 satraplik ham har yili forslarga ma'lum bir mahsulotlar bilan, ya'ni kumush, chorva mollari, hunarmandchilik mahsulotlari, kiyim-kechak va hayvonlar terisi bilan soliqlar to'lab turishgan edi. Xo'p, faqat soliq to'lashdan tashqari Ahamoniylar davlatining davlatiga qo'shin ham jo'natib turishgan edi. Ahamoniylar va, ya'ni forslar va yunonlar o'rtasida 490-yilda marafon jangi bo'lib o'tgan va bu jangda forslarning qo'shinining markazida saklar jang qilganligi haqida ma'lumotlar berib o'tilgan edi. Va yana shunday manbalarda ma'lumot berilganki, saklar va baxtriyaliklar bu forslarning eng kuchli suvoriylari hisoblanar edi. Shular haqida ma'lumot berilgan. Demak, Ahamoniylar davriga kelib faqat aholidan hunarmandchilik mahsulotlari olib ketilmadi, balki konchilik sohasi ham rivojlantirilgan edi davlatda. Ya'ni bu nima? O'sha paytning o'zida oltin, kumush, lal, firuza kabi madallar O'rta Osiyodan qazib olinar edi. Ahamoniylar davriga kelganda mana O'rta Osiyodagi dastlabki tanga pullar, O'rta Osiyodagi dastlabki tanga pullar ham 5-4 asrlarga oid. Ya'ni bizning mintaqamizda birinchi pul Ahamoniylar davrida shakllangan ekan. Mana 5-4 asrda shakllangan, Dorobir tomonidan chiqarilgan tangalar. Xo'p, endi bu tangalarni 5-4 asrga oidligimiz qayerdan bilamiz? 1877-yilga kelganda Amudaryoning tubidan Amudaryo xazinasi topilgan edi. Endi taxminan faraz qilib ko'ramiz, bu xazinalar nima aynan Amudaryo sohilida nima qilib yotibdi, Amudaryoning tubida. Chunki bilamizki, forslarga biz tovon to'laganmiz. Forslar o'z yurtlariga Eronga ketish uchun bizning hududimizni Amudaryodan kechib o'tishlari kerak edi. Shunda qaysidir bir karvonning mollari Amudaryoda cho'kib ketganligi ehtimoli juda katta. Va shuni natijasi o'rganilishida mana oltin aravani nusxasi, oltin bilaguzuklar yoki tangalar, bular hammasi miloddan avvalgi 5-4 asrga oidligi aniqlangan. Biz shunga asoslangan holatda biz o'shani 5-4 asrga oid deb naql qilamiz. Endi Ahamoniylar bosqinidan keyin o'lkamizga yunonlar bosqini bo'ldi. Yunonlar bosqinidan oldin biz O'rta Osiyo aholisining qurollari haqida ma'lumot beramiz. Hozir biz o'z tilimizda qilich deymiz yoki kamon deymiz, lekin o paytda ota-bobomizning tili bunaqa bo'lmaganda, o'sha haqida ma'lumot bersak, demak, ularda sagaris bu jangovar oybolta, akinak bu xanjar va bargustvon otlarning ustiga yopiladigan yopinchiqlar bor edi. Xo'p, endi Ahamoniylar davridan keyin 336-yilda Makedoniya Gretsiya hududlarida bu Aleksandr Makedonskiy taxtga chiqadi. Uning otasi Filip II edi. Filip II qotillar tomonidan o'ldirilishi natijasida 20 yoshli Aleksandr otasining davlatini boshqara boshladi. Va 334-yilga kelganda Aleksandr Makedonskiy sharqqa tomon hujum boshlaydi. Sharqqa tomon. Va 10 yil davom etdi bu hujum. 10 yil davom etdi. Ya'ni shu 10 yil davomida u qaysi hududlarni egalladi? Kichik Osiyo, Suriya, Misr, Eron va Shimoliy Hindiston hududlarini egallagan edi. Birinchi navbatda Aleksandr 330-yilda Ahamoniylar davlatiga zarba berdi. Ya'ni o'sha paytda Ahamoniylar davlatining so'nggi hukmdori Doro 3 edi. Doro 3 Aleksandr Makedonskiydan mag'lubiyatga uchradi va qochib ketadi. Va uning yordamchisi bo'lgan Bes bor edi, Baxtriya satrapi, Ahamoniylarning satrapi. U ham Doro 3 ga yordam bermasdan o'z yurtini tashlab Amudaryoning narigi tomoniga qochib ketdi. Manbalarda Baxtriya hududi ikkinchi nom Zaryas nomi bilan ham yuritilgan. Shunda Aleksandr Doro 3ni va Besni ta'qib etish maqsadida Amudaryodan kechib o'tmoqchi bo'ldi. Shunda uning ustozi Aristotel unga maslahat beradi. O'ylab ko'r, tarixda ikkita podshoh, ikkalasi ham buyuk podshoh, Amudaryodan kechib o'tgan va ikkalasi ham mag'lubiyatga uchragan deydi. Bular birinchisi Kirikki, ikkinchisi Doro 1 edi. O'ylab ko'rib hujum qil deydi. Shunda Aleksandr Makedonskiy 329-yilda Amudaryodan kechib o'tdi va kechib o'tganda uni oldida birinchi navbatda Nautaka, hozirgi Qashqadaryoning sharqiy hududlari va Maroqanda Samarqand hududlari turar edi. 329-yilda Aleksandr Makedonskiy Maroqandan egallab oldi va shu paytda Aleksandrga qarshi mahalliy aholi, ya'ni sug'dlar, sug'diylar Spitamin boshchiligida qo'zg'olon ko'tarishgan edi. Va sug'diylarga yordamga saklar va baxtriyaliklar kelishdi. Chunki
Maroqanda egallandimi? Endi yondosh hududlar Baxtiraga hujum boshlanishi mumkin edi. Yoki shimolga qarab Saklarga qarab hujum boshlanishi mumkin edi. Shu sababdan ular birlashib qo'zg'olon ko'tarishdi. Spitamin ilk jangda yo'q. Politemet daryosi bo'yida. Ya'ni hozirgi Zarafshon daryosi Samarqand hududida joylashgan. Shu yerda Aleksandrni 3000 kishilik qo'shinini mag'lubiyatga uchratishgan edi. Bu paytda Aleksandrning o'zi Sirdaryo bo'ylarida, Aleksandriya Esxata shahrida edi. Ya'ni bu shahar Xo'jand shahri yaqinida joylashgan bo'lib, Saklarga qarshi hujum qilish uchun tayanch vazifani o'tardi. Shu hududlarga. Qaradiki, Aleksandr o'zining lashkarboshilari Spitaminni yengish layoqatiga ega emas. Shu sababdan ham u o'zi jangga kirishadi. Ya'ni jangga kirishdan oldin 329-yilda u qishlash uchun ketgan edi Baxtiraga. Kuchi yig'ib keldi va 328-yilning bahorida So'g'diyonada qo'shinini 3 qismga bo'ldi. 3 qismga. Va 3 qism So'g'diyonani u boshidan bu boshigacha Spitaminni izlab chiqish natijasida ko'plab aholini qirg'in qilib o'tib ketgan edi. Demak, Aleksandr bilan Spitamin o'rtasida hal qiluvchi jang 328-yilning kuzida sodir bo'lgan edi. Va bu jangda Spitamin mag'lubiyatga uchradi, chunki qo'shinlar son jihatidan tafovut katta edi. Spitamin sahroga chekindi. Sahroga chekinish natijasida xoinlarcha o'zining odamlari tomonidan sahroda o'ldirilgan Spitamin. Xo'p, Spitaminni mag'lubiyatga uchratgandan keyin Aleksandr So'g' zodagonlariga hujum boshlaydi. Ya'ni Oksiyard va Xoriyinga qarshi hujum boshlagan ekan. Oksiyard va Xoriyinning qalalari qayerda joylashgan? Bu hozirgi Hisor tog'larida joylashgan edi. Oksiyardning qizi Ravshanak unga Aleksandr uylanadi va natijada Aleksandr bilan mahalliy So'g' zodagonlari o'rtasida qarindoshlik aloqalari uchta kelgan edi. Aleksandr O'rta Osiyoni bosib olish uchun 3 yil urindi. 3 yil uringan va shu 3 yil davomida juda qisqa hududlar egallangandi. Ya'ni Baxtiriya, So'g'diyona, Marg'iyona hududlari va hozirgi Bekobod bilan Xo'jand oralidagi hududlar egallanganligi va Toshkent, Farg'ona va Xorazm hududlari egallanmagan edi. Aleksandr o'zi O'rta Osiyoga nima uchun hujum qildi? Aleksandr O'rta Osiyoga hujum qilishdan maqsad u Shimoliy Hindistonga hujum qilishdan oldin orqa tarafini xavfsizlantirmoqchi edi. Shu sababdan Aleksandr endi o'zining qo'shinlari siyraklashib qolgandi, chunki 10 yil davomida yurtidan chiqib ketgan, askarlar janglarda halok bo'lgan, ochlikdan o'lgan, qarigan holatida askarlar juda kam holatda tushib qolganligi uchun Baxtiriya va So'g'diyona yoshlari hisobidan Aleksandr o'zining qo'shinining tarkibini to'ldirib boradi. Va Baxtiriya va So'g'diyona manfaatdorligi ham bor edi, chunki Ravshanakka uylandiki, undan tug'iladigan farzand bo'lajak imperiyaning qiroli bo'lardi. Shu sababdan bular o'z qarorlarini qo'llab-quvvatlash uchun armiyada hokimiyatni o'z qo'llariga olishlari zarur edi. Va Aleksandr O'rta Osiyoni qo'lda tutib turish uchun ko'plab shaharlar qurdirgan. Aleksandriya Esxata, Marg'iyona Aleksandriyasi, Uzoqdagi Aleksandriya, Oksdagi Aleksandriya, Aleksandriya Araxoriyasi degan shaharlarni qurdirgan edi. Mana bu mavzumiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi mavzuga o'tamiz. Xo'p, keyingi mavzumiz Salafkiylar davlati va Yunon Baxtiriya podshohligi degan mavzu. Bu davlatlar O'zbekiston tarixiga aloqador bo'lganligi uchun biz o'tyapmiz. Ya'ni Aleksandr Makedonskiy 323-yilda Bobilga qaytib borganda vafot etadi. U vafot etgandan keyin davlat 3ga bo'linib ketdi. Ya'ni Makedoniya, Misr va Suriya hududiga bo'linib ketgan edi. Makedoniya qismida Makedonlarni yoki Yunonlarni o'zlari hukmronlik qilishgan. Misr hududida esa Ptolemeylar sulolasi hukmronlikni o'zlarining qo'llariga olishgandi. Suriya qismida esa Salafka degan Aleksandrning lashkarboshi hokimiyatni o'z qo'liga oldi. Xo'p, mana Salafkaning surati. Salafkiylar davlati tarkibiga qayerlar kirgan? Salafkiylar davlati tarkibiga Mesopotamiya, Eron, Parfiya, Baxtiriya, So'g'diyona va Marg'iyona hududlari kirgan edi. Salafka 312-yilda hokimiyatni o'z qo'liga olib, davlatni kuchli bir davlatga aylantirib ulgurgan edi. Va uning davrida mamlakatda strateg lavozimi bor edi. U mamlakatning mudofaasi bilan shug'ullangan. Strateg kimlardan tayinlangan? Sobiq lashkarboshilardan tayinlanar edi. Davlat sarhadi nihoyatda katta bo'lganligi uchun Salafga o'z o'g'li Antiyoxni sharqiy viloyatlarga noib etib tayinladi va o'ziga boshqaruv ishlarida o'g'li yordam bera boshladi. Ya'ni sharqiy viloyatlar qaysi? Bu Baxtiriya, So'g'diyona, Marg'iyona va Parfiya hududlari edi. Bu otasidan hokimiyatni olgan o'g'il bu hududlarni oqilona boshqardi va aynan shu Antiyoxning davriga kelib Baxtiriya, So'g'diyona va Marg'iyona hududlarida tinch hayot tiklana boshlagan edi. Endi Salafka vafot etganidan so'ng, 280-yilda Salafka vafot etdi va hokimiyatni o'g'li Antiyoxga topshirdi. Antiyox otasidan keyin davlatni 20 yil boshqargan.
Ve onu davriye gelip en yirik şaharlar ham aynan bizning hududimizga. Yani Baqtira, Maroqanda, Marg'iyoni Antioxiyasi yani Marv ve Termiz şaharları Salafkiylar davlatining en yirik şaharlarıydı. E'tibor etib qaraydigan bo'lsak, geografik nuqtai nazardan bu şaharlar asosan O'rta Osiyo mintaqasi yani hozirgi Turkmaniston ve O'zbekiston hududida joylashganligiga e'tibor qaratishimiz mümkün. Lekin har bir davlatning ibtidosi bo'lganda intihosi ham bo'ladi deganlaridek, Salafkiylar davlati ham Salaf Antioch vafotidan keyin zaiflashib bordi va 250-yilga kelganda Yunon Baqtira davlati ajralib chiqqan edi. Ya'ni Yunon Baqtira davlati ajralib chiqdi 250-yilda va u bilan birgalikda bir qatorda Parfiya davlati ham ajralib chiqqan. Yunon Baqtira davlatining birinchi hukmdori kim edi? Bu Diadot hisoblangan. Diadot mingta shahar hukmdori, ya'ni endi faraz qilamiz, o'sha davrda Diadot hukmronlik qilgan joyda mingta shahar borligi haqida aytib o'tilgan. Diadotdan so'ng hokimiyat tepasiga Yevtidem keldi. Yevtidem hech qanday bir mamlakat hayotida sezilarli iz qoldirmadi. Shunchaki hukmronligini o'tadi va bu dunyodan o'tdi. Undan keyin Yevtidemdan so'ng hokimiyat tepasiga Dimitriy keladi. Dimitriy davlatga kirib, mamlakat hududini nihoyatda kengaydi va hattoki Shimoliy Hindiston hududlari ham egallangan edi. Shimoliy Hindiston hududlari ham egallandi. Yunon Baqtira davlatiga faqat Baqtira emas, balki Marg'iyona va Sug'diyona hududlari ham kirgan. Aytib o'tamiz, Marg'iyona bu hozirgi Turkmaniston hududi hisoblanadi. Demak, e'tibor qilamiz. Keyin yuqorida aytib o'tganimizdek, 250-yilda tashkil topgan Parfiya davlati bor edi. Parfiyada hokimiyat Mitridat 1ning qo'liga o'tishi bilan Baqtiriyaga nisbatan ularning harbiy ta'ziqi kuchayib ketdi. Va natijada Parfiyaning ta'ziqidan zaiflashgan Baqtiriya davlati, Yunon Baqtiriya davlati 140-chi va 130-yillarda mintaqaga bostirib kirgan Yuejilarning hujumiga uchradi va parchalanib ketdi. Shu tariqa 120 yil davomida yashagan Yunon Baqtiriya davlati o'z zavolini topgan edi. Mana bu mavzu ham nihoyasiga yetdi. O'quvchilar, e'tibor qilamiz. Bu mavzuda Aleksandr Makedonskiyning vafoti, davlatning uchga bo'linib ketishi, qaysi hududlarga bo'linib ketishi va Salafka tomonidan qachon hokimiyat qo'lga olindi, Salafkiylar davlatining hududi va Yunon Baqtira davlatining hukmdorlari va ularning qilgan ishlari haqida va Yuejilar qachon bostirib kirdi degan yoki Parfiyaning hukmdori Mitridat I. Mana shu hudud joylarga, ma'lumotlarga alohida e'tibor qaratamiz. Bizga tushish ehtimoli katta bo'lgan testlar yoddan chiqarmaymiz. Mana aziz abituriyentlar, ikkinchi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Biz sizga ma'lumotlar berdik bu Salafkiylar davlati va undan oldingi mavzular haqida. Mana shu Salafkiylar davlati va Yunon Baqtira davlatlari haqidagi ma'lumotlarni, ularning tashkil topganligi, ularning hukmdorlari haqida alohida ma'lumotlarga e'tibor qilasiz. Ya'ni bu ma'lumotlarning testda tushish ehtimoli katta. Biz uchun har bir ma'lumot o'ta muhim, chunki biz testda qaysi ma'lumotni aniq tushishini bilmaymiz. Balki biz tushmaydi degan ma'lumotimiz ham tushib qolishi mümkün. Shuning uchun ham har bir darsimizni daqiqasini va undagi ma'lumotlarni diqqat bilan, sergaklik bilan kuzatishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.